Assalomu alaykum, xayrli kech, xayrli oqshom hammaga. Xizmatlarni tugatib uyga qaytdim va shu o'rinda bir kichkina istoriya joylashga qaror qildim. Shevada gaplamadim, xafa bo'lmanglar, chunki butun respublika miqyosindagi savollarga javob berajakman. Reklama bo'yicha murojaat qilgan barcha profillarga hozircha vaqtinchalik umuman reklama olishni xohlamayman. Balki ma'lum bir muddatdan keyin olishim mumkin va shu asnoda aytib o'tishim kerak. Juda ko'pchilik ko'rsatuvlarga va intervyularga, YouTube kanallardagi juda ko'pchilik intervyularga takliflar bo'lyapti. Hozircha intervyu berishni xohlamayman, ko'rsatuvlarda ham ko'rinish berishni umuman hozir qanaqa mavzu ko'tarilishini juda ham yaxshi bilaman va bu mavzu haqida men umuman gapirishni xohlamayman. Shu sababli uzr takliflaringizni qabul qila olmayman.